Родной lar, pichoqqa e'tibor bermaymiz. Pichoq bizga ham korobkani ochish uchun kerak. Korobkada nima bor desanglar, o'zimni yaxshi bir mijozimga pochta jo'natgandim. Pochta o'zim nomimga keldi. Bugun kechqurun o'sha ukamizga topshiramiz. Ukamiz menga ishonib 800 ming pul berib, menga bitta geyner olib bering dedi. Men unga bitta geyner, bitta kreativ hamda har doimgidek shaker подарка qo'shib berdim. Pochtalarimiz mana shunaqa упаковка da keladi. O'zbekiston bo'yicha bepul доставка. Har doim sovg'a qo'shib berganman, sovg'a qo'shib beraman. Kreatin, monogidrat 200 ming so'm. Shaker originali bepul. Xalq geynerimiz. 4,5 kilogramm shokolad ta'mli, juda ham zo'r. 600 ming so'm. Родной lar, mana shu набор imizga 800 ming so'm pul olgandim. Yana bir marta aytib o'taman. Bepul доставка, shaker bonusga ichilish tartibi, плюс ovqatlanish tartiblari, yana тренировка dan bilmaydiganlar uchun тренировка larimni videoga olaveraman. O'sha kanalimga ham qo'shib qo'yaman. Sizlarga ham результат beradigan sport питания lar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilinglar, menga aloqaga chiqinglar, konsultatsiya qilib, sizlarga kerakligini tanlab beraman. Charchamanglar, sportchilar bilan bo'lsin.